Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Navbatdagi pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bu pritsepimiz resorlari traktor тележка sini resorlaridan, ось lari российский буровой trubadan, ступица 20 bo'lgan ekan, balonlarimiz 15, diskamiz ham 15. Ёмкость imizda balandligi 85, eni 154, uzunligi 234. Tepadan bitta qopqog'i bor, orqasida uchta chiqib ketadigan ход i bor. Bu mini traktor uchun tayyorlangan. Ulaydigan joylari ham kichkina variantidan qo'yilgan. Xudo xohlasa, pritsepimiz tayyor bo'ldi. Mini traktor uchun tayyorlandi. Pritsepimiz materiallari hammasi konteyner materialdan bo'ldi. Лист larimiz konteynerni tomidan bo'ldi. Qalinligi yaxshi, qalin variantda chiqdi, xudo xohlasa. Keyingi pritsepimiz, xudo xohlasa, buni ham bitta ko'rsatib qo'yamiz. Mini traktor uchun tayyorlanayotgan pritsep, o'ngga chapga ag'daradigan variantlar. Silindrli. Buni ham, xudo xohlasa, ertaga 100% bitgan holatini videosini chiqaramiz. Pritsepimizni pollariga bir e'tibor berib qo'yamiz. Holat, состояние si tiniq holatda. Kimga qanday pritsep kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Markazimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on. Telefon nomerlarimiz 99lik 970 2204, 93lik 701 2204. Resorlarimiz traktor тележка sini resorlaridan, ось lari российский буровой trubadan, balonlarimiz 15, 24 bo'lgani, ступица diskasi, silindrlarimiz traktor pritsepini silindrlaridan bo'lyapti. Pritsepimizni rama holatlari hammasi konteynerni materiallardan bo'lyapti. 99lik 970 2204. Shu nomerga aloqa chiqaverasizlar. O'zbekiston barcha viloyatdan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha yetkazib beramiz. Nomerlarimiz mana shu nomer. Hammaga omad, charchamanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videomiz kengroq tarqalishi uchun layk, подписка esdan chiqmasin, og'alar.